Qani, kelinni bir ko'raylik, qani. Deb o'ylang. Muncha chiroyli buning. Parodalida, onajon. Aytib qo'yayin, kamida bir yil xizmatimni qiladi. Bir umr xizmatingizni qilaman, oyijon. Ya, ana, bu man o'xshamadi mana. Sassig'mikan? Nima? Tap. Ozgina sabr qil, adangga chiqib ketamiz. Shunchalar sabr qilsam bo'ladimi? Yo'q. Mana shuncha sabr qil. Shunchami? Yaxshilab yuvg'in, ko'pirtirib ko'pirtirib yuv. Hop, hop. Yangacha, man kirsa o'rniga holi kir yuvmabsiz. Zamon ko'tarsada. Ey! Ey, ah! Ey! Sabr. Ozgina sabr qilgin. Yana qancha sabr qilay? 275 kun sabr qilgin. Ha, qarindoshlar, yaxshimisizlar? Ha, kelin ham endi o'zicha ish qilgan kishim bo'lib turibdi mana. Mana. Molni siyir tepdi. Buyoqqa ginomcha. Buyoqqa kel. Sabr qil. Sabr. Yomon tepdimi? Ne ajadil ne bo'ldi-da? Beting ham kattada, olib qocholmagansan-da. Ey! Yozga sayohatga aylanishga paket topsanmi? Oldin bizni jo'natasan. Undan keyin bilganimni qil. Mana nima? Kosa. Bu meni sabrimni kosasi. Aytaman, aytaman, aytaman. Dardimni onamga o'zim aytaman. Qaytaman, qaytaman, qaytaman. Aytaman, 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 dunyo yukin qanday men aytaman.